Nega meni suvchilarimni qaytarib yuboryapsan? Sen baribir meniki bo'lasan. Kimdi? Ana menga suvchi jo'nat o'tgan bola. Sen nima deding? Yo'q dedim, nima derdim? Qayerga boramiz? Qizimizdan joyga boraylik. Barkami? Armonlar bo'ldi menga o'shal qalam qasjon onajon qoldimki yo'llarda zor intizor jon onajon armonlar bo'ldi menga o'shal qalam qasjon onajon ishim bo'lmasa, pulim bo'lmasa, kelajakda seni baxtli qilishimga ishonasanmi? Bu hayotda hamma narsa pulga bog'liq emas. Pulga baxtni sotib olib bo'lmaydi. Muhimi pul emas, ko'ngil tozalasa bo'ldi. Sarsonlar qilib ketding, armonlar qilib ketding, ko'ngil bermas qilib ketding, ey qalam qosh. Sarsonlar qilib ketding, armonlar qilib ketding, ko'ngil bermas qilib Plashusi bo'ladimi? Arman bo'ldi yar jon onajon. Bugun ona keliningiz o'zga bo'ldi yar jon onajon. Ha, tinchlimi? Nega to'g'ri? Nima qilsam bu mashinani oldida? To'rayotgan ekansiz. Siz bilan kelajagimni ko'ramadim. Dunyoning sinovidan qiynaldi-ku bu jonim. O'shal bevafo go'zal qaydanam bilsin holim. Sevgimni sotganidan qaynab ketmoqda qonim. Onajon, jon ona, sizni juda sog'indim.